mısınız? Aleyhisselam. Rahmat. Endi o'zbekcha gapirib bo'ladimi? Albatta. Hurmatli do'stlar, oldinda ajoyib bir inson, professional ijodkor, juda ham bir zo'r har tomonlama talant desa ham bo'ladi, chunki siz ashulalaringizni eshitmoq ham ishim mazza qilaman. O'zbekistonliksiz, bundan undan ham faxrlanaman. Rasul Rustam aka, bu inson ismi Rustam aka Samarqandiy. Amerika Qo'shma Shtatlariga. Hoji Mamedov. Lekin bizga nimagadir taxallusingiz Samarqandiy, shu yerda qo'yishganda ishlab qo'yishga to'g'ri. Rasul Rustam aka, biz mana o'rtoqlarimdan birga YouTube'da shunaqa bir kanal ochdikki, Mr. Otabek TV degan. Ushbu kanalning eng asosiy maqsadi O'zbekiston yoshlarini, bilamizki O'zbekiston yoshlarida juda ham katta potensial bor. Mana shu potensialni to'g'ri yo'nalishga, ya'ni jahon adabiyotini o'qishga, chet tillarini yodlashga va ayniqsa ingliz tiliga bo'lgan e'tiborini ko'proq qaratmoqchimiz. Mana shu yoshlarimizga qanaqa tilaklaringiz bor? Yoshlarimizga tilagim endi hozir biz baribir xohlaymiz, xohlamaymiz 21-asrda yashaymiz. Yoshlarimiz o'sha ingliz tili davlat tili hisoblanadi. Baribir o'rganish kerak bu. Ingliz tilini ko'proq o'rganishsin. Biroq o'sha dunyoviy ilmlarga intilishsin. Men shaxsan shu tarafdormanki, o'sha bo'y potensial bor deydi. Mana shu o'zimiz so'z New Yorkda ham ko'p yoshlarimizda juda zo'r potensial bor. Mana Umidjon abimiz, Jahongir, Dilshod Turizamin, yana Dilshod Rajabov bor. Qo'shiqchilarimiz bor, ko'p san'atkorlarimiz bor. Endi men san'atkor sifatida aytyapman. Ha, to'g'ri. O'shalar ham, misol uchun o'shalarni ham xohlardimki, o'shalar ham intilsin. Ingliz tilini o'rganishga, dunyoviy bilimlarni chuqur o'rganishga, adabiyotimizni, o'zimizni adabiyotimizni milliy va jahon. И shuni mavzuda dunyoga chiqarishga harakat qilaman. Mani maqsadim bizani misol uchun shu o'zbek san'atini dunyoviy maqsadga chiqarish. Bilmayman qanchalik xudo yetkazadi. Xudo xohlasa bo'ladi, xudo xohlasa bo'ladi. Lekin mana shu narsaga harakat qilyapman. Kelish narsani aynan hozir boshlaymiz. Qani bizni do'stlarimizga bitta jonli ijrodan aytib bersangiz, chunki bilamanki siz umuman fonogrammaga hamisha qarshi bo'lib kelgansiz. Eng qarshi odamman men fonogrammaga. Acabırnav senin Kadir'e sen Niye müptelav simen Acabırnav senin Kadir'e sen Niye müptelav simen Çekip necru frokinde Derdu gamlere Aşinav simen Yeterli mi? Rahmat, aka, ishlaringizga omad. Mana shunaqangi ijodingizga ijod, san'atingizga san'at qo'shilib, sizga muvaffaqiyat. Sog' bo'l, sen ham Xudoyim, o'ylagan niyatlaringga yetkizsin. Bu aytganingdek, tez kunlarda yaxshi joydan bir kelinchak senga ham Xudo ato qilsin deb bizga kelib xizmat qilgin. Xudo xolasa. Rahmat, aka. Rahmat. Sog' bo'l, rahmat. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha. Xayr.